Assalomu alaykum Shahnozaxon. Tahririyatimizga xush kelibsiz. Avvalo sizga sabr toqat tilaymiz. Yaqinlaringizga bu og'ir judolikka albatta hech kimning boshiga tushmasin. Shu xabar tarqaldi. Mana shu shifokorning koronavirusdan vafot etgani haqidagi xabar tarqaldi. Umumiyatda esa biz bu haqida xabar rasman e'lon qilinmasdan oldin eshitgan edik, ya'ni ijtimoiy tarmoqlar do'stlarimiz bu haqda yetkazishganda, shunda siz bilan gaplashib vaziyatga oydinlik kiritishni niyat qilgan edik. Qachondan boshlandi bu voqea? Qachon kasallikka chalingan edi dadangiz? Assalomu alaykum. Men ham vrachman. Va mana shu kunlar ichida juda ham katta og'ir sinovga duch keldik. Ya'ni o'zimni eng sevimli uyimizning ustuni bo'lgan otamdan ajraldik. Ya'ni Uralov Alisher akadan. Otam juda ham og'riyatli, ishlarini juda sevuvchi, o'zlarining ishlari bilan doim ovora bo'lib xalqqa yordam beruvchi insonlardan biri edilar. 14-iyun kuni otamni O'rtasaroy, ya'ni Chirchiqda joylashgan markazga shifokor sifatida jo'natishni ishxonalar tomonidan ta'kidlashdi. Takror-takror bungacha qadar otam 2 marta o'sha O'rtasaroyda xizmat qilish uchun bora olmasliklarini, shu bilan birga o'zlarida qo'shimcha hamroh kasalliklari, ya'ni qand kasalligi va qon bosim kasalliklari va ozgina semirish kasalliklari bo'lganligi hisobiga 2 marta rad javobini berganlar. Qayerda ishlardilar? Otam Yakkasaroy tuman tibbiyot birlashmasi poliklinikasida neyrofiziolog vrach sifatida faoliyat yuritib kelganlar. 15 yil faoliyatlar natijasida otam o'zim vrach bo'lganimga juda ko'p saboq berardilar-da, shu o'rgatardilar menga shu vrachlikni qiyinliklarini, shu bilan birga qiziqishlarini, bemorlar bilan shifokor muloqotlarini. Meni birinchi ustozim otam hisoblanadilar. Mana shu 2 marta rad javobini olganlardan keyin Adil Kadir tomonidan ismlari Mohira, men u ayoldan juda ham qattiq xafaman. Va otamga agar bormasangiz, hamma borib kelyapti, hamma vrachlarimiz borib kelyapti, bitta siz qoldingiz bormagan O'rtasaroyga deb murojaat qilib telefon orqali, bo'lmasa ishingizdan ajralasiz Alisher aka deb otamni yuborishga majbur qildim. Va 13-iyun kuni kechasi otam shu xabarni olib, hech qanday tayyorgarliklarsiz o'sha qo'shimcha gigiyenik vositalarni faqatgina uyda oldilar xolos. 14-chi kuni ertalab jo'nab ketdilar. Uydan chiqib ketdilar. Otamni kuzatdik, yaxshi niyatda duolari bilan kuzatdik, yaxshi borib kelishlarini. Lekin otam bizga bilintirmadilar. Ketayotganlarini, u yerda og'ir bo'lishini, lekin shunga qaramay mart bo'lib ketdilar. Men xalqqa yordam berishim kerak, lekin kasallikim inobatga olmagan holda xalqqa yordam beraman deb kurashaman shu kasallik bilan deb ketdilar. Demak, majbur bo'lganlar, borishdi. Majbur bo'ldilar. 2 marta rad javobini eshitsalar ham, 3-chi marta shu bormasangiz ishdan bo'shaysiz degan xabar otamni ishlarini yaxshi ko'rganliklari uchun borishga majbur bo'ldilar. O'zi umuman u yerdagi sharoitlar haqida otangizda tasavvur yoki qanaqadir fikr xulosalar bormidi? Bu haqida aytilganmi ularga yoki do'stlari kimlardir? Do'stlar orqali gaplashdilar, telefon orqali u yerdagi sharoit qanday. Ko'pchilik do'stlari Alisher moslashsa bo'ladi, eplasa bo'ladi, lekin u yerda odamgacha xizmat qilgan do'stlarda mana bunday baxil yetishmovchiligi, qulqop yetishmovchiligi, tanqisligi bo'lmagan ekan, Alisher nima yordam bo'lsa gaplashamiz o'sha yerda, o'rgatamiz sekin-sekin iloji boricha. Har birta charter reys orqali kelgan mana shu O'rtasaroyga o'zini o'sha bosh vrach bo'lar ekan, o'sha bosh vrach ehtiyotkorona har birta narsasini o'rgatadi deyishdi. Instruktaj olgan ungacha, instruktaj ungacha olinmagan, hech nima o'rgatilmagan, hamma instruktajlar u yerda o'tkaziladi deyishgan. Borgandan keyin. Borgandan so'ng. Lekin mana otam bilan gaplashdik, 14-iyun kuni jo'nab ketdilar va yetish borishlari bilan xabar berdilar, yetib keldim. Bu yerda o'sha kuni 14-iyun kuni juda ham ko'p Dubaydan charter reyslar kelibdi, xabar topishimiz bo'yicha kasalliklar karantinga olinibdi va hozirgi kuni nazoratdamiz dedilar. Birinchi kun otam himoya vositalarisiz harakatlanayotganini men bilmadim. Ikkinchi kun otam menga o'zlarini rasmlarini yubordilar. Shahnoz, bir senga aytaman, xavotir olmagin u, lekin
врачларга яхши қарашмаяпти, чунки бизда ҳимоя воситалардан қўрқоб ва бахилли йўқ дедилар. Оддий нарсалар йўқ? Оддий нарсалар йўқ дедилар. Лекин мен сенга расмларни юбораман дедилар. Бу нарсани фақат ўзингда сақлаб қол. Худди бир нимани сезгандек айтдиларми билмайман, ўзимдан ўчираман дедилади. Шу расмларни сақлаб қол дедилар. Ва шу тариқа мен адамдаги бор информацияни сақлашга ўтдим, чунки отамни бир гапларни эшитсам бекорга этмаётганларини билардим. 14-чи куни гаплашдик, 15-чи куни шу турсда этганлардан кейин мен уже ичимда хавотир ҳисси пайдо бўла бошлади. Нима учун? Чунки биз биламиз, коронавирус ҳаво томчилар орқали юқиши мумкин ва маска буни қутқармайди. Чунки ҳар битта врач касаллик билан контактда бўлгандан сўнг ювиниш хонасига кириб ювиниб чиқади. Ну, лекин агар ҳимоя воситалари оёқда бахила бўлмаса ёки қўлда перчатка бўлмаса, ювинган заҳотиёк коронавирус bemalol yuqishi mumkin odamga, sog'lom odamga. Buni yuqish yo'llari bir necha xil bo'lib, odamga yuqishi mumkin va birlamchi yuqish yo'lini mana shundan deb ayta olaman. Shu bilan birga qo'shimcha hamroh kasalliklari, immunitetlarini susaytirganligi kabi otamning kasallikni yuqtirib oldilar. 16-17 kunlari otam sekin-sekin o'sha o'zlarida beholik, shu bilan birga yordam beryapman qo'limdan kelgancha dedilar, lekin tez-tez charchab qolaman, nimagadir oxirgi mana shu paytlar dedilar. Dastlabki alomatlari. Dastlabki alomatlari va birlamchi alomatlarini sezib, men bilan aloqaga chiqa boshladilar. Men o'sha rasmdan keyin aytdim, ada talab qiling. Бахила талаб қилинг, қўлқоб талаб қилинг, бундай бўлмайди десам, ҳозир кетқизиш олмаяпти, эртага келади, индин келади деб дешватди. Лекин овқатланишдан камчилик йўқ. Мана шу медицинский оддигина гигиеник воситалардан етқазиб бериш олмаяпти деб менга айтдилар. Кун-кун ўтди. 18-19 куни ва 20-чи кунлари отам ўзларида беҳоллик сездилар. 21-июн куни ва 19-июн кунлари отам ўзларида юқори температураны ҳис қила бошладилар. 39 градус температура. Ҳарорат чиқа бошлаган. Ҳарорат чиқа бошлади. Иммунитет сусая бошлаган, ҳарорат чиқара бошлади. Ва отам билан бир хонада ётган ўкита мака, яъни Якасарой тиббиёт туғри хонаси бош шифокори ўкита мака билан ҳам алоқага чиқдик. Улар мен билсам, ҳозир ҳам алоқадамиз. Otangizni isitmasi 19-chi ertalabdan tongdan to 20-chigacha o'tar kechasi, shu bilan birga 21-chigacha cho'zildi. Shu sababli biz majbur bo'ldik skori shtabi bilan bog'lanib otangizga birinchi yordam ko'rsatishga dedilar. Chunki otangiz bu yerda qola olmasdi. Ahvoli temperaturasi yuqorilashib bordi. Biz berayotgan dorilar ta'sir qilmayapti otangizga dedilar. Shu bilan yuqori nafas yetishmovchiligi boshlandi. Bronxit boshlandi otangizda dedilar. Shu bilan men his qildim dedilar. O'ktam aka va shtabga telefon qildim dedilar. Shtablarga telefon qilishganda shtab skorisi yetib kelar ekan O'rta Saroyga otamni gospitalizatsiya amalga ishlari amalga oshirilgan. Shtabda shunday narsa amalga oshirilarkanki, signal xati. Signal xatida hamroh bo'lgan otam yonida shifokor otamda qanday kasalliklar borligini, birinchi hamroh kasalliklarni yozib o'tishibdi signalli listda va otam ham qo'l qo'yganlar, o'sha shifokor ham qo'l qo'ygan, ya'ni qandli diabet, gipertoniya va semizlik. Shu bilan birga odamda o'tkir nafas yetishmovchiligi va bronxit borligini ham qog'ozda keltirishgan. Ekan. Shu xabar bilan otam istaganlarki, o'zlarini hozir karantin zonaga olingan Yakasoy tibbiyot birlashmasiga meni olib borasizlar deganlar va shu zahoti o'sha skoridagi xodimlar Yakasaroy tuman tibbiyot birlashmasining shtabi bilan bog'lanishgan va ulardan bizda joy yo'q degan xabarni olishgan. Shunga qaramay otamlar yo'lga chiqishgan, ana shu O'rta Saroy shtabidan chiqishgan. Yo'lga chiqishgan va shu soat hozir o'zlari ishlaydigan joyga bormoqchi bo'lganlar. Murojaat qilganlar. U yerda o'zi shunaqa koronavirusga chalinganlar shifo karantinga olingan. Karantinga olinadi, davolanadi, to'g'rimi? Davolanadi. U yerda joy yo'q deb aytishgan-a borishgan. U yerda rad javobini eshitishgan. Shunga qaramay otam men borsam meni kimligimni biladi, menga yordam beradi degan his tark etmagan holatda otam o'sha yerga murojaat qilib, o'sha yerga shu 10larda, 11larda uje yetkazib oborishgan otamni. Kunduzi. Kunduzi. Biroq у yerda eshikni tagida turishgan, 10 minut chamasi dedilar, turishgan, skorilar bilan turishgan. Otam yana bir marta Yakasaroy tibbiyot birlashmasi boshlig'i bilan bog'lantirib, otam orqali emas, ya'ni o'sha skoridagi xodimlar orqali telefon qildirib, glavrachga bog'lanishgan. Glavrach esa rad javobini olishgandan keyin otamni bunaqa yo'lda sarson qilmasdan tezroq gospitalizatsiya qilish kerak deb Nazarbekka ekstremal tarzda olib borishgan.
Otam o'sha payti o'kta maka bilan gaplashgan ekanlar. O'kta maka aytibdilarki, otingiz nima deydi, qadlari bukilib qoldi. 2 marta rad javobini olgandagi o'zlari shuncha joyda ishlab, shu yerda karantin zonada qabul qilishmayotganligini otangiz bilib juda ezildi. Uni menga faqat menga aytdilar, ya'ni rad javobini olganlarini dedilar. Menga bo'lsa telefonda Shahnoza odam ko'p ekan. Joy yo'q ekan menga deb aytdilar. Bilsamgina o'sha potaxagarchilik hamshiralar kelgisa Shahnoza bu noto'g'ri xabar, chunki biz o'sha yerda ichida edik. Otingiz uchun 3-4 ta koyka bor edi. U koykalarning bo'shligi bo'sh yotgan edi deb aytishdi ichidagi hamshiralar. O'sha yerning boshlig'i bilan gaplashilmagan. O'sha yerning boshlig'i bilan xabar berilgan. Mana shunday vrach kingiz keldi, Yakkasaroy tuman tibbiyot birlashmasi keldi degan, lekin hozirgi kunda boshliq tan olmayapti u xabarni. Ya'ni menga Alisher bilmaganman, menga hech kim murojaat qilmagan deyotdilar. Adil kadr bilan, lekin u saqlangandir, qo'ng'iroqlar Qo'ng'iroqlar saqlangan, albatta, adam tomonidan shu Beeline kompaniyasida, shu bilan Uzmobile kompaniyasi orqali adam chiqqani, shu bilan birga o'sha yerda hamroh skoriy mashinadagi medbrat lar ham shifokorlar ham bog'lanishganlik tasdiqlashmoqda, lekin rad javobini olishgandek majbur bo'lishgan adamni boshqa joyga gospitalizatsiya qilishgan Nazarbekka. Lekin bunga tasdiq sifatida aytaman, shaharimizda yaxshiyamki kameralar bor. Ya'ni ambulansda o'sha kelib odamni 10-15 minut o'sha yerda turganlari, qaytganlari hammasi qayd qilingan. Buni tan olishmayapti. Ko'ri-ko'rona tan olishmayapti. Adam Nazarbekka joylashdilar. Nazarbekda birinchi kun ahvollariga dori vositalar qilindi dedilar. Shu bilan birga mana 21 kuni o'sha Nazarbekda gospitalizatsiya o'tilgandan keyin 22 kunlari otamni ovozlari bo'g'ilganlari meni juda ham xavotirga solib qo'ydi. Hamma dorilarni qilishyapti desam, hamma dorini qilishyapti Shahnoz. Lekin bu yerda yetarli instrumentlar yo'q, birinchi yordam uchun vositalar yo'q. Shuning uchun meni qaniydi Yakkasaroyga перевод qilishsa deb menga takror aytdilar. Shu paytda Nazarbek borganlar payti otamdan birinchi COVID uchun test olingan va mana shu COVID 20-iyun kuni tasdiqlangan. 20-iyun kuni COVID tasdiqlangan. Shunga qaramasdan, demak, oradan bir necha kun o'tgandan keyin test olinyapti? Yo'q, o'sha kuni kelganlarda test olingan va u test положительный chiqqan. O'sha adam borgan kunlar birinchi положительный chiqqan, lekin shunga qaramasdan turib ular Respublika CSSdan ikkinchi maxsus musbat testni olish uchun 4 kun yo'qotishgan, vaqt yo'qotishgan. Qarang, birinchi test topshirishda shunaqa положительный, ya'ni musbat chiqishi mumkinmi? Da, сомнительный deyiladi. Ya'ni сомнительный положительный degan narsa bor meditsinada. Сомнительный положительный diagnozi bilan odamni zafiksirovat qilishadi COVID-ga. COVID diagnozi tasdiqlash uchun qo'shimcha Respublika CSSga xabar beriladi va mana shu Respublika CSSga xabar berilgandan so'ng COVID tasdiqlanadi. Lekin положительный COVID deyilganda ham, ya'ni COVIDga bo'lgan risk bor deganda ham, COVID tasdiqlangan bo'lishi shart edi va odamga birlamchi COVID uchun birlamchi o'sha tibbiy preparatlar berilishi kerak edi, lekin unday bo'lmadi. Ikkinchi tekshiruvda biz uzi kech qoldik. Otam mana 26-iyun kuni vafot etgan bo'lsalar, qo'limizga COVID testdan 26-iyun kuni uzi otam vafot etganlardan COVID test tasdiqlandi deyshti. Nima uchun Respublika CSS bilan bog'lansam, nima uchun bunaqa kech chiqarib olsalar ikkinchi test javobini desam, aytishyaptiki, otangiz kasal bo'lgan payt 3200 ta odam положительный, ya'ni сомнительный положительный chiqqan deyishyapti. Shu sababli biz ulgura olmadik, fizik ulgura olmadik testlar javoblarini birga berishga. O'shaning uchun biz kechga qoldik deyishyapti. Lekin o'ylaymanki, birlamchi o'sha musbat reaksiyani olgandan keyin otam menda har kuni pulmonolog tanishing bormi? Shahnoza, nevropatolog menga kerak. Juda ham muhtojman men terapevtga deb shu 3 ta shifokorga muhtojliklarini aytib o'tdilar. Men qo'limdan kelgancha barcha shifokorlarga qildim, lekin ular aytishdiki, Shahnoza, Respublika CSSdan tasdiqlovchi hujjat положительный COVIDga ikkinchi test ham musbat kelmaguncha biz u odamni olib chiqib keta olmaymiz deyishdi. Shunday qaror bor ekan bizni O'zbekistonda. Keyin otam mana 22-23 kunlari o'zi xansirab IVL apparatiga o'tkazildilar, ya'ni nafas yetishmovchilik kuchayib bordi. IVL apparatini ham ma'lum bir tibbiy vositalarsiz noto'g'ri o'rnatishganmi, ko'rsangiz, qaysi reanimatsiyaga solingan odam telefonda gaplashib, xansirab koridor vrach izlab yuradi. Mana shu narsalarni men telefon qilib IVL uzib qo'ydim.
бір үзіп қойшады, бір яқшады, бір үзіп қойшады, ойыншоқ қошап, машынан қылышкен. Жидді қарашмаген. Жидді қарашмаген. Ва отам, ман өзім Назарбекті, үші адамны лечуші врачы білен боғыландым, шақсан телефон орқалы боғылансам, мен кет айтылар ки, біз барчы консилиумлар өтказдық, пулмонологларын өтказдық деп отыр, лекін отам менге пулмонолог врач топы берді, мен пулмонолог врач топышке уже ақты кіршкен едім, ва үші врачларын хысоплет еткен едім, курс еткен едім оларге, топышке ордан берілерді, устазларымге мұражат қылы еткен едім. Мен афсус болсын ки, отам үші 24-ші күні, июн күні манге телефон қылып, ерталып тоңыды гепләшерді, ма болды ададжан десам, ивелге өткәзішті, кислород беріші отты, лекен шахнозы просто аппарат үліп қойышкен, дорлар қылышы отты, лекен ковидке аталыген препаратларын мен халы қыс қылмадым, мақсус препаратларын халы қыс қылмадым, оды гармон білен үшіліп тұрышыпты деділер. Біз үйден керекілі болген препаратларын, үші шфокор өз бөр болген препаратларын, мен ковид давлат томонда қам давлонып өткен болса, қазіргі күнде біз өзіміздің қосымша препаратларын хам ішке салдық, ошыларын алып кіртіріп берішке харакет қылдық, лекин у препаратлар ачылган, ачылмаганлик турасында отам айтардыр, менге халы беришмади дедилар. Өзлари оша терафлю билан немесил биз алып берген қосып ичиманман, шахноз қалтырап-қалтырап ичиманман, лекин 24-чи июнь күні отам иштахадан қолдилар. Ва 24-чи июнь күні кечаси хансирап, соат 10-ларда жуда ҳам аҳволим оғирлашди шахноз. Харсилаб қолганлар, зўрга гапирвотдилар. Менга ҳеч ким ёрдам бера олмаяпти, врач. Нимагадир мани якасорага жўнатишмаяпти. Анализ қачон чиқар экан, ада десам, эртага чиқар экан, эртага эртараб чиқар экан, аниқ чиқар экан дедилар. Лекин афсуски 25 июн куни ҳам адам анализлари чиқмади. 25 июн куни аҳволлари жуда оғирлашди. Ҳар куни эрталаб қиладиган отам билан гаплашадиган бўлсак, гаплаша олмасдик, чунки Faqat telefon orqalimidi aloqa? Faqat telefon orqali, bizni hech kim kirgizmas edi, aytdi, vayennilar turar edi. Gapirish ohanglari juda sekinlashdi. Faqat COVID-ni уже men vrach sifatida his qildim, shu otamda COVID ketyapti deb. Gapirgan sanlar holsizlanib, faqat san gapir, men eshitaman derdilar. O'zlari juda ham bir ikkita gapirardilar, gapirishga ham hollari yo'q edi. Shu mana shu periodda bo'lsa ham otamni masalan kipga yo virusologiyaga o'tkazishmadi, tushunasizmi? O'tkazishmadi de, o'sha oxirgi period, ya'ni biz aytamiz, letalni isxod deymiz. Letalni isxod kecha olib keltirib qo'yishdi birlamchi yordamni. Hech qanday qo'shimcha shifokorlar bilan maslahatlashganligini hech qanday his qila olmadim. O'sha odamni lechuvchi vrachiga yetdim. Endi sabr qiling, og'ratlar obod bo'lsin. Alisherga yordam berdim, qo'lga harakatcha deyotdilar, lekin men his qila olmadim bu yordamni. Keyin bilishimcha telefonlar o'chirildi. 26-chi kuni shu ertalab gaplashgan bo'lsak, hammamiz bilan uydagilar xuddi hech nima nimadirni sezgandek otam aytdilarki, shu 37.5, 37.4 temperaturam dedilar. Sekin-sekin COVID-da temperatura juda yuqori bo'lib, sekin-sekin organizm pastga tushishni boshlaydi. Va xansirashlari juda og'irlashib borgan edi. Menga kerakli bo'lgan o'sha so'zlarni, kuchli bo'lishimni, o'sha ko'p otam orzular to'g'risida gaplashdik. Bizni uyda masalan qiz bola otam orzularini ko'p erishtirganman-da. O'zim vrach bo'lasan desa, vrach bo'lardim va orzular bilan men bilan juda yaqin edilar va mana shu noqoqliklarni ko'rib turib men chita olmasdan sizlarga murojaat qildim. Mana shu kabi hozirgi kunda COVID bilan kurashayotgan vrachlarning ahvoli qandayligini, ular yordam berishimiz kerakligini Prezidentimizning farmonlari mana chiqyapti, lekin amalda qilinmayotganligini ko'rib juda ham noqoqsizlarga chida olmadim. Va otam yashashlari kerak edi hali dedim. Mana bu uchta hamroh kasalliklari qo'shimcha kasallik bo'ldi, lekin u qo'shimcha kasalliklarga qaramasdan otamga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilishi kerak edi. 26 iyun kuni juma kuni otam juda ham og'irlashib qolganlardan xabar topdim. Ва кечки пайт соат 6-ларда уша ковид жоби чыккандан соңгина, икинчи тасдик чыккандан соңгина отамны экстремал халатта юқумлик изолятордаги юқумлик касалликлар шифоханасига алып келип, бир соат давомида жуда кун бой берилганда, жуда кун вақт бой берилиб, биринчи ёрдам кўрсатилмай, бир соат интубация қилишибди отамни, яъни интубация орқали
nafas qilish, otam saturatsiyalari pastga o'ngacha tushib ketibdi. Bu yerda preparatlar yuborish, venaga yuborish, hech qaysi preparat otam organizmi qabul qilmayapti. Kecha bo'lgan. Reanimatsiya qilish kecha ham yetib borishmagan va otam shu chamasi soat 7:48 larda jon berganlar. Men u payti kip direktori Tajiyev meni Ya'ni biz ana domlamiz bo'lganlar, dekanimiz bo'lganlar, u domla bilan ham yaqin edim. Shahnoza menga olib kelishdi dedilar, COVID analizini chiqarib. Bardam bo'l, pandachilik oting asrab qola olmadik dedilar. Oting mana shu bolnitsada, men o'qigan 3 yil o'qigan bolnitsada vafot etdilar. Juda og'ir holatda vafot etdilar. Ertasi kuni men chidab o'tira olmadim. Nimadan? Preparatlar yaxshi yurishmagandir. Uni qushta kasallik bilan Adam kasallik bo'lib, bu COVID bilan og'ir formasida qaramagan nafas yetishmovchiligidan vafot etdilar desam, hech kim menga javob bera olmaydi. Chunki o'zim kasallik tarixidan ko'chirmalanish shu bilan birga men o'zim tajribamni inobatga olgan holatda hamma surishtiruv ishlarini boshladim. Surishtiruv ishlari o'sha kerak bo'lsa, odam ishxonalardagi yoki saroyga ham chiqdim. Nima uchun otam qabul qilmadingiz? Men endi bilmayman, bu so'z uchun bizani xabarimiz yo'q deb ular o'rinishyapti. Nazarbekdagi qaragan vrach ketsam Alishirki yaxshi odamdir, biz qo'limizdan kelgan narsani qildik deyapti, lekin o'yling, qanaq qilib qo'ldan kelgan inson otam menga koridor vrach qilyapman, hamma mana qochib yuribdi, COVIDni bo'ylayapti mana degan gaplari mana yuragimda hali ham jaranglab turibdi. Yashagim kelyapti, Shahnoz, yashagim kelyapti deb takror aytardilar mana shu so'zni. Keyin o'limlarni eshitganlardan keyin har birta COVID kasalligi vskritiyaga olinadi. Vskritiyada otamni o'sha barcha ma'lumotlarini, ya'ni amakimlar ham borishdi etki. Vskritiyada amakim etishlari bo'yicha otamni bronxlardagi barcha alveollar qurib ketibdi. Ya'ni birinchi yordam ko'rsatilmaganlaydan xuddi bilasizmi? COVID kasalligida alveollar ba'zi bir qismlari masalan 2000-ga yaqin alveollar bo'lsa o'pkamizda ularni ba'zi qismlari tirik qolish kerak edi. Men COVIDdan o'lsa ham, lekin bittaki ham tirik alveolla yo'q, ya'ni kislorod bilan karbonat angidrid almashadigan alveollar tirik yo'q ekan. Shu darajada shu darajaga yetib ketgan ki, mana shu odamning holatini hamma alveollar o'lib bo'lgan ekan, puchok bo'lib qotib qolgan alveollar shu suvsizlikdan deyishyapti, organizmda yetishmagan birinchi yordamdan deyishdi. Va shu darajada IVL'ni ham kuchaytirib berishgan va kislorodni ko'p berishgandan marhum otam yuzlari shishib ketgan va qorinlari shishib ketgan holatda zo'rg'a tobutga chiqibdilar. Shunga qaramasdan otam mana yangi Toshmidagi Chinorodada ko'mildilar. Shu ko'milish marosimida ham men qiz bola bo'lmasam ham men borishim kerak janozalarga dedim, lekin meni yo'q bo'lmaydi qiz bola deb bordirishmadi, lekin men aytdim bir dona bo'lmasa shu otamni oxirgi даже o'liklarni ham uyga berishmadi, o'zimiz ko'mamiz, spets odejada ko'mamiz deyishdi. O'sha oqliklari bilan paketlarga o'rab tashab ko'mishibdi. Oxirgi rasmlarini ko'rib qoldim va juda ham shokka tushdim, chunki ota bunday ayanchli o'lim topishlari kerakmas edi, hali yashashlari kerak edi. Keyin shundan keyin sekin-sekin o'zimni kuch yig'ib, nima uchun otam mana shunday ishlar qilib, mana shunday xalq xizmatida bo'lib, mana shunday vrachlik maqomiga ega bo'lib, mana shunday o'lim topdilar va atrofimdagi mana shu o'ktam aka bilan gaplashib turgan o'ktam aka ham aytdilar, Shahnoz, meni ham bu yerdan chiqarishmayapti. Yana bir hafta dam olgandan keyin, 14 kunga izolyatsiyadan keyin dam olishadi-ku vrachlar. Dam olishganda yana meni majburlashyapti, menga ham yordaming kerak deganlardan keyin, o'zi mana Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan o'sha berilgan xabardan keyin o'ktam akani ham sekingina ta'tilga chiqarib qo'yishibdi va lekin aytishibdiki, qaytib kelish sharti bilan biz sizni majburlaymiz, keyin yana kelasiz. O'ktam aka ham aytayotibdilar, meni ham o'sha qon bosimim bor, buni hech kim inobatga olayotgani yo'q. Polniyshi bred hammasi bo'layotgan informatsiyalar deyotdilar. O'zlari ham bitta sharoitda tapshikada yuribmiz, hammamiz qo'lqopsiz yuribmiz, birlamchi himoya vositalari bilan ta'minlanmaganmiz, o'rta saroy shunaqa taqchilliklar yuz beryapti deyotdilar. Shu bilan birga aytayotdilarki, menga Shahnoza kuchli bo'l va birlamchi, hamma o'sha so'rovnomalar, kasallik tahdidan ko'chirmalar oldib, menga maslahatlar berib kelyaptilar va shu sababli maslahatlardan inobatga olgan holatda o'sha
адамны вскрытие қылген жойдан, шублан бірге, адам давалыген врачтан көчірмалар беріңлер десем, менге хеч кім алқаға чыққаны ек, өзден қорқып, давалаш чаралардың мән қайсы дарларын берділер мән, врач сұфатыда шублан бірге, отамны қызы сұфатыда хаққым бар, 100%, қонун томондан, мен көршім керек, отамны қанды препарат алгәлігі, састаянелері, леке мен еуленмеді, телеграм рақам, Отамды, мәселен, хабарларды 39-9 министрмен, 39-7, өші Назарбек өткерлерден болса, Назарбектегі еуленмеді болса, бар еғы 36-6 деп температураны беріші отты. Бұл бірінші нотуыры хабар. Ва COVID анализін 20 июн деп беріші отты. Бейвасты адам 20 июн күні COVID анализ топшырген болсалар хам, 21 июн күні COVID положительный туғырлығы информацияны отамге берішмеген, COVID-сіз деп ғам айтышмеген, положительный чыққалың айтышмеген де, кейінгі сізге юардық, сізді көрамыз деп, мәні шын малыматларыны берішкен. Шу білен бірге, мәні 3-4 күн өтіп, отам білен бірге ішілеген, қамбығырлықты ішілеген, врачлар келіп кетішті, үйімізге ботыға керчілікке мен, оларға ең бірінші сау олым үшін, мәні отам, немеге қабыл қымадылы, шүнші ішіліп, немеге қабыл қымадылы десем, Бандачылық, бандачылықты фақат кен шуге апылен чегерілім қолышу отты. Мәне шу отам хабар біріп кегене келі күн, нұмы үшін бош-қош бұп тұрма дейлі, нұмы үшін ордан берма дейлер десем, біз хабарны кеші ішіштік, кеш ішіштік де отты. Даже үш отамны мәжбүрләп еуарген Адил Кадыр хам, Мухира пахам, 25 июн күні оттыңыз мәнге оғырлығы дәне рәйнімізді өткелген телефон қылды деп еті оттылар. Енді тан олды мәші кәппі, 25 июн күні телефондан чықы отты көт телефон өзіфләр қыгәлігі немі үшін ұшанда хам, ішқаны томанды хеш қанды ярдам көрсетілмеге. Мәселі, 25 июн күні өзім рәйнімет оғы врашылып, бір күннам, әгер адез сақлап қойганымызды да, адез яшап кетерділ, оғыр формада бұзым яшап кетерділ деші отады. Ішқаны үшін оғырлігіні біліп хам, хеш қанды ярдам көрсетілмеге. Президентіміз фармонның асасыда мені онам шоқтылар, хеч қандай, хеч немәні білмейділер, шүнші отын, шүнші қызмат қылып, қызматылып, машынақы өліп кетті, жүдейім қозыр, реабилитациеге мұқтожылар, лекен танышларымыз, ұстазларымыз, қаны ішхана томандан мұқтожылік шу білемір, бақ өтсін еқат кен, компенсация пүлі тоғырсыз деп кетті ме деп айтышты менге. Қазірші ішқана жүмінжет, қалы ғылавра чыған бізге алақыға чыққан ең, барлығы Адил Кадыр бандачылық үшін алақыға чықты қолос, еш қандай пүл қақыда қал малымат кетті өткені қам ең. Бірген үші, яке сарайты бәді бірләшмәсі ішілі өткен ұстымы ке қам келіп, қалақ болыс өріп, отез ұстынан COVID-тан олды мекен, еміз өзінің бізі соңсаныш базайы томанды чықарылген қабарге шонып қолдейік. Шу хақыда сорамақ сейдің, өзі қанчалық хақиқат жүмекерді? Бұл қақиқатке мен соңғы сақылыш вазылық көттіпі білен кәпләштім, өзілері білен айттым, немі үшін нұғы тұғыры информация тарқаттыңгіз, менің отам миокард инфаркты деген кесәліктің вафат етмәділер көу десем, бізге бұл қабарын екесірі түбет бірләшмәсі берді деп айт оттылар мәнге. Яғни өзілері қабыл қымаген жой, отамны миокард инфарктыдан вафат етті деп чықарыңлар деп, соңғы сақылышке хабар беріптілер. Демек, елған мәлімат әлбәтті берішкен. Отам өктімі кехан біләділер. Коронавирус, юқор нафас етішмеучілігі, сахарный диабет, гипертония ва ожиренеден вафат еттілер. Енді менде савал тұғылып, табира. Шифакарлар ке шүнчәлік дәрежеді етібарсыз, ярдамсыз қолият кенекен адди адамларды ма қысын? Адди адамларды ма қылысын. Отам еттілер ке, Қазірі күнді оны болығы көтті етібар беріліп отты. Шахназ, ман білен коронавирустан, коронавирусты чартырес білен кеген оны болы. COVID чықты өледейін, положительный дөттілер, оны болан астыраш үшін, олар вирусология автоматик тәрісті перевод қылынышыпті. Өші күн өзді адам 21 июн күн назарбек өткізілділер көп, кетлерден оны болы қам келген екен, оларда қам COVID положительный чыққан екен, олы екенші тест күтмәсістен, сразы республика вирусология институтеге перевод қылынды. Лекен отамны немі сабаптан перевод қылышмағаныға мен чиді олмайып ма, болмасы құрт, өші білер адам етуаттілі ке, олы перевод қылынышты, ман қоп кетті, маны кехан положительный чыққан еді көді өттілі жұмыз ма. Бұл жүді оғырды, немі үшін одам әжіретші болады бетті, немі үшін бошқалар кеті епті де, базылар имкана барлар, базылар қорқып, қорланып, зорланып, өліп кеті өтті. Немі үшін шында ярдам деген өзінің хайатыны қойып кеткен, жонны фудақып кеткен инсан, мәне шында қарау болып өліш керек. Бірләмчі ярдамчі вазыталарсыз. Шифокорлар номадан нима дейсіз, нималарды гапірген болардыңыз, айны пайтты коронавирус? Шифокорлар номадан гапірген болардым ки, авалан бар, барчангіз үші хымай вастыларын тұтып үйрін,
kerak bo'lsa shu o'rta soyada ishlayotgan borsangiz, lekin barcha tibbiyot xodimlari e'tiborli bo'ling, o'zingiz sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling. Qo'shimcha hamroh kasalliklari bor shifokorlar inobatga olgan holatda ularni mana shunday zonalarga qo'yilmaslik. Bu juda ham opasni zona hisoblanadi. Mana shunday karantin zonalariga qo'yilmaslik. Vazirlikiga umuman shu rahbarlarga qanaqa siz iltimosingiz? Sog'liqni saqlash vazirlarga iltimosim, noto'g'ri xabarni xalqqa yetkazishmasin. Albatta, bizga mana shunday deyishgan, biz mana shunday xabarni shunga chiqarib oldik emas. Mana shuni ichiga qarab detektivlarmi kerak bo'lsa, advokatlar orqali surishtirib, bizga to'g'ri xabar yetkazishin. Chunki otamning o'limida boshida turgan vrachlar, konsyumlar orqali amalga oshirilganlik to'g'risida faktlar asosida bizga keltirib, mana shu orqali biz yordam ko'rsatganimiz, lekin mana shu orqali vafot etdi, miokard infarkti deb o'zingizcha yolg'on kasallar o'ylab topmasligingizni so'rar edim. Aslida juda oddiy talablar bu. Oddiy talablar va eng og'ir botgani shu sog'liqni saqlash vazirligi ham Kesarov tibbiyot birlashmasidan shunchaki xabar olib, shunchaki kooperativ stavet qilib qo'yib qo'yishgani. Men nazarimda bunday vazirlik agar mana shunday faoliyat olib yuborsa, bizning meditsina bilmadim qanchalik rivojlanadi. Men o'zim vrach bo'lib turib, o'zimdan kelgan barcha xulosalarni, barcha yordamni sog'liqni saqlash vazirligi uchun yordamni beraman deb ayta olaman. Chunki bizni hozirgi kunda yangi texnologiyalar, mana prezidentimiz aytadilar, yangi texnologiya asosida davolash usullari, mana shu tartibga palapartiv tartibda davolash emas, tartib asosida vrachlarni bitta blokda, bemorlarni bitta blokda, yoshlarni bitta blokda, hamroh kasalliklari bor kasallarni bitta blokda, blok qilib davolashliklarini so'rardim. Hozir shunaqa davolash uslublaridan foydalanmayapmiz. Mana shu davolash uslublari palapartiv va talabga javob berilmayapti. Buni Sog'liqni saqlash vazirligi kontrolga olishini so'rar edim. Keyin bir videoni yuborganingizda ko'rdim. Şu tobutlar bir necha edi. Bittada dangiz va yana adashmasam ikkita tobut bor edi. İşte ikkita tobut. Bu qanaqa tobut edi? Ular ham virus yuqtirganlarmi shunda? Ular kim? Shunday aytishdi. Menga kimligini to'g'risida xabar berilmadi. Maxsus detektiv yoki advokatlar orqali shug'ullanishadi. Bu ish yopiq deyshdi. Lekin otam bilan birga, otam 967 bo'lib ko'milganlar bo'lsa, 965 va 66 odam bilan odamdan 1 soat 2 soat oldin o'lgan COVID bilan kasallangan chamasi amakim aytdilarki 35-34 yoshli erkaklar edi. Uni siz xodimlari bilishar ekan. Yaqinlari ham bilmaydi. Yaqinlari ham yo'q, faqatgina men otamni o'sha oxirgi o'limlarda hech bo'lmasa rasmlari qolsin, shu janozasi ham o'qilganlarda metr uzoqlikda o'qildi-da bu janoza ham. O'shanda musulmonchiliklar masofada biz otamni ko'ma olmadik, hech bo'lmasa shishimiz shu rasmlari qolsin deganimda Shahnoz bu yerda yana ikkita o'limni olib kelish, tobutni olib kelish. Ular ham COVID bilan kasallangan ekan, lekin ularni afsuski yaqinlari bilmaydi, yo'q yaqinlari deyshtir. Hozir mana 900 nechinchi deyapsiz? Otam 967. 967 o'lim deganimi bu? 967 o'lim deganini bizga numerovkasini ham aytishmadi. Bizga mozor bu raqamni berishdi deyshtir. Ha, mozor raqami, ha, tushunarli. Mana shu raqamni berishdi deyshtir, lekin COVID bilan kasallangan bevorlar xusus mana shu mozorda ko'milar ekan, ayniqsa o'sha yangi toshmidagi mozorda ko'milar ekan, ular maxsus axlor bilan obrabotka qilinar ekan va otam ketma-ket eng oxirgi 967-65 ko'mildi, o'sha erkak kishi ko'mildi, ozg'iroq bola deyishdi, keyingi 66-chi ko'mildi va yonida otam ko'mildilar. Mana shunday tafsilotlar internetga kirib informatsiya yangilanmaganligidan xabar topdim va bevosita Facebook tarmoqlari orqali men Aziza Qurbonova bilan maslahatlashishim kerak deb o'yladim, chunki bu mavzuni ko'tarishimiz kerak. Mendan tashqari qancha vrachni otasi bor, qancha odam shu vrachlik qizini mana shu vrachga yo'naltirganda va qancha mana shu vrach otalarni qizlari bor, o'g'illari bor, ularga ham ogoh topsin. Koronavirus bormi, ba'zi bir xalqimiz koronavirus bormi, yo'qmiligi ham hali ham ishonishmaydi. Bu SMI'lardagi informatsiyalar ba'zilar to'g'ri, ba'zilar noto'g'ri-ku deb aytishmoqda. Shu sababli ogoh bo'linglar. Koronavirus albatta bor va otangizni yoki onangizni o'sha maxsus karantin zonaga jo'natayotganingizda iltimos himoya vositalarisiz jo'natmanglar. Shuni aytib qolar edim. Yana nimalarni aytmoqchisiz so'z o'rtada? Men aytmoqchimanki, har bir tashkilot o'z mas'uliyatini his qilsin. Masalan, har bir tashkilot o'zini kadrini shunday karantin zonaga qo'yyaptimi, har bir vrachni o'zidagi mas'uliyatni palapartish, hech qanday instruktorsiz etga borganda otam aytadilarki, atigi
kutish odam o'sha kiyim kiyasizlar, ochki taqasizlar, o'sha har birta bo'limga kirib, aholini sog'liq to'g'risida informatsiya olasizlar deyishdi. Mana shu to'rtta gap aytdilar. Otam instruktaj o'tashdimi degan narsada. Maxsus instruktajlar agar chet elda e'tibor beradigan bo'lsak, maxsus himoya vositalarini 2-3 qavatdan o'ralish kerakligini vrachlarimiz juda ham kasallik bilan kontaktda bo'lganda o'zlarida risk tug'ilishini tushuntirishlari kerak edi. Ya'ni maxsus darslar o'tkazilishini so'rardim. Maxsus vrachlar uchun kerak bo'lsa, har 5 minut o'tkaziladi-ku, ya'ni 5 minut o'tkazilganda har kuni mana shu narsa e'tiborga olinishini va kontrolga olinishi shunchaki yuzaki emas, kontrol asosida olinishini istar edim. Shu bilan birga ommaviy axborot vositalarida berilayotgan har xil xabarlarni, SMS'larda berilayotgan xabarlarni, mana o'limlik holatlarini ham xalqqa to'g'ri informatsiya orqali yetkazishlarini, shu bilan birga sog'liqni saqlash matbuot agentligi ham mana shu informatsiyani shunchaki olmasdan tasdiqlab, bilib, tekshirib, murkdagi xabarlarni hammasini olib, shaxsiy javobini tasdiqlangan holatda ommaga e'tibor berishlarini so'rar edim. Va mana shu COVID bilan kasallangan, kurashayotgan odamlarni, ya'ni davolayotgan vrachlarimizni, shu bilan birga bemorlarimizni aytib o'tardimki, otamchalik xor zor bo'lib, analiza javobini 3-4 kun kutib emas, ya'ni birlamchi положительный chiqdimi, o'shanga yetarli barcha tibbiy maslahatlarni berib, chora-tadbirni amalga oshirib, kerak bo'lsa o'sha virusologiya bilan, kerak bo'lsa kiyim bilan bog'lanib, ya'ni mana shu kasal yech, ya'ni nafas yetishmovchilik boshlangan kasalliklar birlamchi reabilitatsiya jarayonini amalga oshirishlarini so'rar edim. Chunki otamchalik hozirgi kunda O'zbekiston sharoitida statistika bo'yicha hammada gipertoniya bor, hamma ko'pchilikda saqran diabet bor. Mana shu inobatga olgan holatda vrachlarimizga ham e'tibor ko'rsatishimizni so'ragan bo'lardim.